Bora aí, Gursê! Yosh yigitimiz bir chiroyli qarsaklar bo'lsa, qarsaklar. Ana Asqarga uzoq umr tilaymiz, sa salomatlik tilaymiz. Eng niyatlari bor bo'lsa, mana shu niyatlarga hamisha yetishga tilakdoshmiz. Ilohim, baxt farzandlar albatta ota-ona jonlar baxtiga hamisha sog' salomat yursin deymiz. Ilohim, kamida mana shu respublikamizning prezidenti bo'lishini tilakdoshmiz. Ilohim, umrlari uzoq bo'lsin, sa salomatlik tilaymiz. Hamda kerak, mana shu blaske biz bo'sh qo'l bilan kelmaymiz, sovg'alar juda ham ko'p. Mana shu sovg'alarni albatta berishga tayyormiz. Ana iloji bo'lsa aka yordam bera olasizlar. Mana bu yerda ha, keling sovg'alar. Ana Asqarjonga mashinka hamda mana shu ajoyib mana shuni bilasizmi? Tortigimiz bor. Faqat buni yeyish kerak emas, mumkin emas faqat siz uchun. Albatta xudo xolasa hozir mana shunday mixlar, xudo xolasa kelajakda dadajonlari albatta katta-katta mixlarni olib keladilar. Marhamat. Albatta keyingi sovg'amiz albatta mana shunday belikchalar bo'ladi. Mana shu belikchamiz Shavkatjonga ketdi. Qara Shavkatjon, keling bu chiroyli qarsaklar bo'lsin. Mana shu Shavkatjon. O'tiring, Shavkatjon. Ay, molodets. Yaxshi. Qani bobojonimiz? Qani bobojon? Keling bobo, assalomu alaykum. To'ydan boray bo'lsin. Pullik to'l, bobojonimiz keldi. Bir ochasizmi? Qaraysizmi nima ichida? Ochasizlar bitta ko'ramiz ichida nima ekan. Shirinliklar bu faqatgina siz uchun. Marhamat, mana shuni ajoyib biz birgalikda o'kajonlar bilan qaravul qilasiz. Demak, Azizjon qanaqasizjon? Ana Azizjon ham xuddi yangi yilga kelgandekmiz. Qorbobo o'rniga mana Mickey Mouse kelgandi. Azizjon, mana bu sovg'alar sizga. Maxsus ichida shirinliklar bor, bemalol albatta yeb o'tirishingiz mumkin. Umidjon, qani Umidjonmas? Umidjon, assalomu alaykum, yaqinroq kelasiz. Umid aka, assalomu alaykum. Avvalambor, mana sizni ham unutmadik. Mana bunday ajoyib sovg'alar ham sizga. Marhamat, qabul qilib olasiz. Qarsaklar bo'lmaydi, qarsaklar yetishmayapti. Umidjon, katta bo'lsin. Salomat bo'lsin. Qani Azizjon, Azizjon sovg'angizni olmadingizku, mana bu sovg'a sizga. Qarsaklar bo'lsin. Demak, endi esa aziz mehmonlar, bobojon hozir bir daqiqa. Mana shu yerda yig'ilgan ekanmiz. Bu yerda ikkita ajoyib tortimiz bor. Mana shu tortni albatta bugungi tug'ilgan sohibini yaqinroq chorlab qolamiz. Keling yaqinroq. Hamda nanajonimiz, qayerdalar nanajonimiz? Qani nanajonimiz? Malika begim buvijonimiz. Qani u kishi? Onajonimiz qanilar? Yaqinroq kelasizlar sizlar ham. Bilasizmi? Albatta tug'ilgan kunni o'sha kundan tabriklasa bo'lmaydi. Ertaga bilamiz tug'ilgan kunlari, to'g'rimi? Ertaga juda ham chiroyli bayram. 1 oktyabr xalqaro albatta mana shunday o'qituvchilar kuni. Mana shu ustoz desam ham adashmayman. Onajonimiz chunki bizlarni o'rgatgan, hamisha yaxshilikka yetaklagan mana shu ota-onajonlar bo'ladi. To'ylar muborak bo'lsin. Mana shunday ajoyib tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Albatta bugun mana shunday ajoyib kunlar ham qabul qilasiz. Marhamat, qarsaklar bo'lsin. Mana shu kunlar ham sizga. Bilasizmi, bu gullar chiroyli, lekin sizni qo'llaringizda yanada chiroy ochadi. Ilohim, hamisha mana shunday yosharib yuring deymiz. Hech qachon yuzingizdan tabassum arimasin deymiz. Hamda keling, bir tilak, bir niyat bildirasiz, hamda biz albatta mehmonimiz bo'ladigan mana shunday
ajoyib tortlarimiz bor. Mana shu tortlarni oldin mana shu sovg'alar bor. Keling, mana shu sovg'a sizga taqdim etsak, demak, malol kelmasa mana shu sovg'amni sizlarga ochib bir ko'rsatsam. Mana shu ajoyib sovg'a onajonimiz uchun. Albatta, bilak uzuklar kishi juda ham ko'plarga loyiq. Sizlaringizdan qabul qilasiz. Chiroyli qarsaklar bilan albatta onajonimizga sovg'a tariqasida albatta yetkazamiz. Ushlaysiz onajonimiz. Bu ham sizga. Keling, bu dunyoda mama deb mana bu yerda juda ham chiroyli xat yozilgan ekan. Mana shu xatlarni sizlarga o'qib bersam. Mama, спасибо, что вырастила меня, хорошо. Утирала мне слёзы, стирала мою одежду, делала со мной уроки, отвечала на все мои почему. Значит, мазала зелёнкой мои раны и всегда была и останешься на моём стороне. Ты самая лучшая, ты самая прекрасная, ты единственная, неповторимая моя мама. Мама, живи вечно. Джуроли Харсейла Бусу, Марасиле. Chiroyli xatlar bilan albatta onajonimiz, albatta mana bu yerda mana shunday ajoyib tortlarimiz, albatta mana Kamila nasiba yozilgan, Sofiya mana shu tug'ilgan kunlar bilan спасибо за воспитание. Albatta sizlarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta Mickey Mouse'dan ham sovg'alarni qabul qilasiz onajonimiz, mana shu gullarni qarsakdan bo'lsa. Hamda keling mana shu ajoyib tortlarimizda albatta tug'ilgan kun sohibi qani? Ketlab, keling bu tarafga o'tasiz, keling. Albatta niyat bildirasiz hamda birgalikda albatta ota-ona jonamiz bilan birgalikda mana shu tortni yoniga olib kelib, bir chiroyli tort kesish marosimini o'tkazamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deymiz. Yana bobojonimiz uchun ham sovg'amiz bor. Albatta, bobojon, mana shuni ham ushlaysiz. Yana bir bor mana shunday bayramlar muborak bo'lsin. Avvalambor uzr so'raymiz, mana albatta sizlarda, lekin bugun bayram. Bugun mana shunday tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Sovg'alar sizlarga. Marhamat deymiz barchalaringizni yana bir bor mana shunday kechadan chinakamdan tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deymiz sizlarga. Salomat bo'ling. Yana uchrashguncha rahmat. Kelamiz.